Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada Nilufar To'raxonova. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. Odam savdosiga qarshi kurashish va ushbu jarayonning samaradorligini oshirish uchun Birlashgan Millatlar Tashkiloti hamda Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda doimiy ravishda turli chora-tadbirlar o'tkazilib kelinadi. Shu kabi tadbirlarning navbatdagisi mas'ul shaxslar bilan birgalikda joriy yilda amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar rejalashtirildi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Narkotiklar va Jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi Markaziy Osiyodagi vakolatxonasi tomonidan odam savdosiga qarshi kurashish yuzasidan muvofiqlashtiruv uchrashuvi tashkil etildi. Uchrashuvda Birlashgan Millatlar Tashkiloti vakillari, Oliy Majlis Senati, Ichki ishlar vazirligi, turli vazirlik va idoralar hamda xalqaro tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi. Ushbu tadbir BMTning Narkotik moddalar va jinoyat dasturi tomonidan odam savdosiga qarshi kurashish kichik komissiya bilan birgalikda tashkillashtirilgan. Hozirgi vaqtda Winrock International tashkiloti USAIDning Markaziy Osiyoda xavfsiz migratsiya loyihasini kichik komissiya bilan birga amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasini ishlab chiqyapmiz. Yig'ilish davomida vakolatxonaning odam savdosi va muhojirlar noqonuniy olib o'tilishiga qarshi kurashish masalalari bo'yicha maslahatchisi so'zga chiqib, bugungi kunda O'zbekiston bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning muassasalari o'rtasida ko'plab yo'nalishlar bo'yicha xalqaro hamkorlik aloqalari tobora rivojlanib borayotganini ta'kidlab o'tdi. Bugun biz O'zbekistonda joriy yilda odam savdosiga qarshi kurashish bo'yicha birinchi muvofiqlashtiruvchi yig'ilishni o'tkazdik. Tadbirning asosiy maqsadlari O'zbekistonda odam savdosiga qarshi kurashish tashabbuslari haqida fikr va ma'lumot almashish, hamkorlik istiqbollarini muhokama qilishdan iborat edi. Shuningdek, tadbirda O'zbekiston va Birlashgan Millatlar Tashkiloti o'rtasida 2022 yilda odam savdosiga qarshi kurashish bo'yicha hamkorlik yo'l xaritasi taqdimoti va muhokamasi bo'lib o'tdi. Hamda xalqaro tashkilotlar va donorlar tomonidan respublikada mazkur sohada amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan chora-tadbirlar muhokama etildi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, dunyo bo'yicha internet tarmog'idan foydalanuvchi aholining 3dan 1 qismini 18 yoshga to'lmagan yoshlar tashkil etadi. Bu esa o'z o'rnida katta qulayliklarni yaratish bilan birgalikda turli xavf-xatarlarni ham keltirib chiqaradi. Kuni kecha Ichki ishlar vazirligi Kiberxavfsizlik markazi tomonidan tashkillashtirilgan matbuot anjumanida yuqoridagi mavzu muhokama etildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan 2022 yil 24-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligining anjumanlar zalida internet makonida sodir etilayotgan jinoyatlarni hamda firibgarliklarni oldini olish borasida ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Hozirgi globallashuv asrida yoshlarning dunyoqarashi, fikri kun sayin o'zgarib bormoqda. Buning asosiy sabablaridan biri ularning zamonaviy axborot kommunikatsiyalaridan faol foydalanishi, dunyoda ro'y berayotgan yangiliklar, voqea hodisalardan tez xabardor bo'lishi bilan ham izohlanadi. Tadbirda so'z olgan Ichki ishlar vazirligi Kiberxavfsizlik markazi boshlig'i podpolkovnik Behzod Mamajonov hozirda bolalarning internetda uzoq vaqt ishlashi ota-onalar farzandlarining xavfli onlayn aloqa tabir joiz bo'lsa, o'zaro kiber munosabatlarini har doim ham bilmasligi va nazorat qila olmasligi ota-onalar, mutaxassislar va jamoatchilikni jiddiy tashvishga solayotganini ta'kidladi. Bundan tashqari boshqa mas'ullar tomonidan bolalarning internetdan foydalanish imkoniyatlarini kengayish ham kiber makonda bolalarga zo'ravonlik, jumladan jinsiy zo'ravonlik va eksploatatsiya qilishning turli shakllari xavfini keltirib chiqarishini ham aytib o'tishdi. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligining kiberxavfsizlik markazi hamda tergov departamentining mas'ul xodimlari matbuot anjumaniga tashrif buyurgan ommaviy axborot vositalari xodimlarining barcha savollariga to'liq javob berishdi. Yo'l tartibni yaxshi ko'radi, ammo harakat qoidalariga rioya qilmaslik afsuski doimo ko'ngilsiz holatlarga olib kelishi aniq. Navbatdagi lavhamiz Namangan viloyatida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi haqida. Unda o'spirin yigitning qoidalariga rioya etmagani oqibatida 2 nafar fuqaro vafot etganligi ma'lum qilingan.
Joriy yil 17-fevral kuni soat 02:00larda 4R112 Farg'ona xalqa avtomobil yo'lining 6-kilometr chorrahasida 2000-yilda tug'ilgan Qashqadaryo viloyatida yashovchi fuqaro Isuzu rusumli avtomashinasini tegishli hujjatlar bilan Namangan-Toshkent yo'nalishi bo'ylab boshqarib borayotib, chorrahada svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib, harakat xavfsizligini ta'minlay olmasdan chorrahani kesib o'tayotgan 1990-yilda tug'ilgan Namangan viloyatida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Damas rusumli avtomashinasiga borib urilgan. Natijada Damas avtomashinasi yo'lning chap tomoniga chiqib ag'darilib ketgan. Hodisa oqibatida Damas avtomashinasida bo'lgan 2 nafar yo'lovchi vafot etgan, haydovchi va 1 yo'lovchi tan jarohati olgan. Isuzu haydovchisi va undagi yo'lovchi ham shifoxonaga yotqizilgan. Holat yuzasidan Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari, Davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmati hamda Namangan viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbar va mas'ullari, Pop tuman hokimi tomonidan mahalla faollari, jamoatchilik kengashi vakillari, avtomaktab rahbarlari, yengil va yuk avtomashinalari haydovchilari bilan keng qamrovli muhokama o'tkazildi. Unda sodir bo'lgan hodisaga sabab bo'lgan omillar haqida ma'lumotlar berilib, haydovchilar ogohlikka chaqirildi. Shuningdek, rul boshqarishdan oldin avtomashina texnik soz, haydovchi esa xushyor holda bo'lishi, belgilangan tartib qoidalarini hurmat qilishi talab etildi. Aks holda shu kabi ayanchli vaziyat yuzaga kelishiga sababchi bo'lib qolish mumkinligi tushuntirildi. Muhokama davomida har bir mahalla raisi yo'l harakati targ'ibotchisi bo'lishi, namunali loyihalarni taklif qilishi, yo'l patrul xizmat inspektorlari va boshqa aloqador idoralar bilan hamkorlikda ishlagan holda mening mahallamda avtohalokat sodir bo'lmaydi shiori bilan ish tashkil etishi taklifi berildi. Eslatib o'tamiz, yuqoridagi ayanchli holat yuzasidan ayni paytda tergov ishlari olib borilmoqda. 900 million so'm. Ushbu mablag'ni halol yo'l bilan topish uchun bir fuqaro yillar davomida tinimsiz ishlashi kerak. Ammo Andijonlik maktabgacha ta'lim muassasasi rahbari mumay pulini birdaniga qo'lga kiritgisi keldi shekilli, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini o'z ish joyida saqlab keldi. Voqea tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda kuchli ta'sir etuvchi psixotrop hamda tarkibida psixotrop moddalari mavjud bo'lgan dori vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish hamda ularni oldini olish borasida doimiy kurash olib borilmoqda. Xususan joriy yilning 1-fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar ularning hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Andijon shahrida yashovchi fuqaro o'zining boshqaruvidagi xususiy maktabgacha ta'lim muassasasida yashirin joy tashkil qilib, umumiy qiymati 900 million so'mlik bo'lgan 6595 dona Tropicamid, 4871 dona Lyrica va 3539 dona Regapen kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarini sotish maqsadida noqonuniy saqlab kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi 3 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bilamizki, ichki ishlar organlari xodimlarining maxsus libosini kiyish boshqa fuqarolarga qat'iyan man etilgan va buning uchun javobgarlik ham mavjud. Lekin samarqandlik yigit o'z yolg'oni ortidan boshqa bir jinoyatga qo'l urdi. U o'z ehtiyoji uchun organ xodimlarining us boshdan bemaqsad foydalangan. Navbatdagi lavhamiz Samarqandda aniqlangan soxta ichki ishlar xodimi haqida. Har bir sohaning xizmat vazifalarini bajarishga mo'ljallangan, davlat tomonidan ruxsat berilgan va ma'lum me'yorlarga solingan maxsus kiyim-kechagi, ya'ni o'ziga xos formalari mavjud. Mazkur kiyim boshlarni sohaga umuman aloqasi bo'lmagan kishilarning kiyib yurishi qonunga muvofiq taqiqlab qo'yilgan. Darhaqiqat, turli sohalarning, ayniqsa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning xizmat vazifalariga qarab maxsus kiyimlari qonunga muvofiq tasdiqlangan. Lekin ushbu libosni tizimga umuman aloqasi bo'lmagan shaxslarning kiyib yurish holatlari keyingi vaqtda ko'p uchramoqda. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro ham ichki ishlar organi xodimining maxsus kiyim boshlarini Ishtixon tumani hududida kiyib yurganligi aniqlangan. Ichki ishlar xodimini 100 ming so'mga o'zimizni Chiroqchi tumanidagi kiyim-kechak bozorining oldida tetkuvchi opadan sotib oldim dedi. Farangiz ismli qiz bilan izlash maqsadida, o'zimni yaxshi ko'rsatish maqsadida 15 fevral kuni Samarqand viloyati Ishtixon tumaniga yo'l oldim. Yetib keldim.
kollejda o'qiyman deb o'ylagani uchun shuni izlashga tushdim. O'zlagi tushganimda Ishxon tumani o'rayotgan paytimda Ishxon tumani Agrobank yonida bitta ichki ishlar xodimi meni "Sen qayda ishlaysan?" deb men so'roq qildim. Men so'raganimda shu Ishxonda ishlayman deb murojaat qildim. U keyin kim hujjatimda ichki ishlar xodimi degan guvohnoma mendan talab qildi. Talab qilgan paytida men unda qochib ketdim. Keyin Rovida ichki ishlar xodimi meni ushlab olib ichki ishlar idorasiga meni olib keldi. Kelgusida fuqarolarga aytamanki, bu narsani kekmasin. Qilgan ishimdan chin dildan pushaymonman. Ko'rib turganingizdek, ichki ishlar organi xodimining xizmat kiyimini kiyib, Ishxon tumaniga kelgan fuqaro endi qilgan ishidan pushaymon bo'lmoqda. U har narsaning o'z qoidasi va me'yorlarini bilmasligini tan olmoqda. Qonun esa hamma uchun barobar. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. İsrail poytaxti Tel-Aviv shahrida o'tayotgan katta dubilg'a turnir bahslarida 73 kg vazn toifasidagi hal qiluvchi final uchrashuvi yakunlandi. Unda Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimi dzyudochi Obidxon Numanov Yevropa chempioni ozarbayjonlik Hidayat Xidirovga qarshi bahs olib bordi. Murosasiz bahslarda Numanov Tel-Aviv katta dubilg'a turniri kumush medali sohibiga aylandi. E'tiborga molik jihati shundaki, reytingda 66-chi pog'onada borayotgan Obidxon Numanov faoliyati ilk bor katta dubulg'a turniri finalida ishtirok etdi va shundan kelib chiqib kumush medalni yaxshi natija sifatida qabul qilish mumkin. Numanov kumush medal bilan birga qimmatli 700 reyting ochkosini qo'lga kiritdi. Biz İsrail devletinin Tel Aviv şehrinde bulup ötken katta dubulga turnuvadan geldik. Şehirde ikinci oranını kurguya kırdım. Hazırlanan yurtumuzda yetip geldik. Uzunumuz Toshkent viloyatida ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari uzunumuz safdoshlar bizi kutib olishdi. Xudo xohlasa bu boshlanishi inshaalloh yana qo'limizdan kelgancha harakat qilib bundan katta yutuqlarga erishishga harakat qilamiz. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Osoyishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.